Assalomu alaykum webinar qatnashchilari. Mana va'da berganimizdek bugun Java dasturlash tili bo'yicha ikkinchi onlayn darsimizni boshlayapmiz. Mavzuimiz Java'da ma'lumot turlari va o'zgaruvchilar. Xo'p, endi demak mavzuimiz Java'da ma'lumot turlari va o'zgaruvchilar. O'tgan darsimizda biz Java'ga kirish qismini haqida gaplashgandik. Qanaqa qilib o'sha dastur nima, dasturga kirish qanaqa bo'ladi, shu haqida gaplashgandik. Bugundan esa o'sha Java dasturlash tilida ma'lumotlarni qanday ifodalaymiz yoki ularni qanaqa qilib programmada ishlatamiz, shular haqida suhbatlashamiz. Demak, o'zi ma'lumot deganda nima nazarda tutamiz? Nima degan ma'noni beradi ma'lumot so'zini? Ya bir ta'rif berib ketadigan bo'lsak. Ma'lumot deganda biz mana shu o'zimizni sezgi a'zolarimiz yordamida qayd etiladigan tashqi dunyo dalillariga aytamiz. Masalan, ovqatni yeb ko'ramizda mazali, mazasiz yoki bo'lmasam tashqariga bundoq bitta chiqib ko'ramizda tashqarida shovqin yoki shovqin emas yoki bo'lmasam biror narsani masalan devorga qaraymizda devor rangi sariq ekan yoki devor rangi oq ekan deb qayd etamiz tashqi dunyo dalillarini. Masalan o'sha devor rangi oq ekan, devor ya'ni tashqi dunyo bu dalili devor o'shani biz qayd etyapmiz uni rangi oqligini. O'sha oq so'zi ya'ni rangi oq degan so'z bu ma'lumot, devor haqidagi ma'lumot hisoblanadi. Endi shunaqangi ma'lumotlar borki biz uni sezgi a'zolarimiz yordamida qayd eta olmasligimiz mumkin. Masalan bitta qarashda ashu xonani harorati necha gradus desa bu savolga biz sezgi a'zolarimiz yordamida u narsaga javob qaytara olmaymiz. Demak endi faqatgina inson sezgi a'zolari yordamida qayd etiladigan tashqi dunyo dalillari emas, nafaqat balkim turli texnik vositalar yordamida ham qayd etiladigan tashqi dunyo dalillarini ma'lumot deb aytar ekanmiz. Masalan, xonani haroratini o'lchash uchun bizni o'sha sezgi a'zolarimiz bunga yetarli emas. Buning uchun maxsus texnik qurilma kerak, termometr degan texnik qurilma kerak. Yoki bo'lmasam biror bir jismni olamizda og'irligi bitta qarashda taxminan ham ayta olmaymiz buni. Demak, uni o'lchash uchun, demak, o'zini o'lchash asbobi, ya'ni tarozi kerak bo'ladi. Tarozi yordamida qayd etiladi. Masalan, yoki bo'lmasam daryoni chuqurligini o'lchamoqchi bo'lsak, bitta qarashda daryoni chuqurligi mancha ekan deb ayta olmaymiz. Demak, uni o'lchash uchun o'zini o'sha o'lchash qurilmalari yordamida o'lchanadi yoki bo'lmasam o'sha metr yoki santimetrlar yordamida o'lchashimiz mumkin. Demak, bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, ma'lumot deganda inson sezgi a'zolari va turli texnik vositalar yordamida qayd etiladigan tashqi dunyo dalillari ya aytilar ekan. Endi kechagi darsimizda aytuvdik biz har qanday dasturning vazifasi ma'lumotlarga ishlov berish. Demak, dastur tuzish deganda odatda ma'lumotlarni qabul qilish, qayta ishlash, qayta ishlangan ma'lumotni qayerdadir saqlab qo'yish yoki bo'lmasam kimgadir yetkazib berish o'sha narsa nazarda tutiladi dastur tuzish deganda. Demak, endi biz dastur tuzmoqchi bo'lsak, biz dasturimizga ma'lumotlarni qabul qila olishimiz kerak ekan. Buning uchun Java'da o'zini qonun qoidalari bor, o'sha qonun qoidalari haqida bugun sizlar bilan suhbatlashamiz. Xo'p, endi demak, ma'lumotga umumiy ta'rifni berdik. Endi o'zimizni til bilan sekin, o'zimizni oddiy jaydari til bilan sekin tushuntirib ketadigan bo'lsak, xo'p. Ma'lumot turlarini aytdik. Endi masalan aniq konkret misollar bilan ko'ramiz. Misol uchun bizdan so'rashadi. Masalan, tug'ilgan yilingiz
Neşinci yıl deb soruşadı. Aytamiz o'shanda. Mesela 1960 yıl, 2000 yıl, 2015 yıl ve kaza kaza rakamlarını, sonlarını aytamiz. Yoki bo'lmasa yoshin nechida deb soruşadı. Yoki bo'lmasa isming nima deb soruşadı. Demek bu, mana shu savollarga biz cevap berar ekanmiz. Biz aslında o'zimiz haqimizdagi ma'lumotlarni aytayotgan, ya'ni qayd qilayotgan bo'lamiz. Mesela yoshin nechida desa cevap verişimiz yok. 15'de, 20'de de cevap verişimiz yok. Demek bette biz fakat yine sonlarını işlet yapmış. Son. 15, 20, 30, 40 ve köze köze sonlarını işlet yapmış. Peki bu mesela Tuğulge yılın neçinci yıldır sonrası? İşte 1980, 1990 yok ki 2000 şun yok şey yan. Yine bu yılda sonlarını işlet yapmış. Şimdi bizden sonrası şimdi ki mesela alfabetni birinchi harfi nima deb so'rasa A harfi yoki bo'lmasa 3-chi harfi nima desa C harfi deb aytishimiz mumkin. Bu ham aslida ma'lumot hisoblanadi. Alfabet haqidagi ma'lumot, alfabetni birinchi yoki ikkinchi harfi haqidagi ma'lumot hisoblanadi. Endi masalan bizdan so'rashi mumkin, vazningiz necha kilogram deb so'rashi mumkin. Demak, vazn haqida aytadigan bo'lsak, bu yerda men aytishim mumkin, masalan 70,5 kilogram, 50 kiloyu 600 gram shunaqa sonlarni aytish. Bu yerda ham son ishlatiladi. Alfabetni harfini so'raganda esa biz harflarni aytyapmiz. Xo'p, bularni hammasi ma'lumot ekan. Endi umumiy hammasini bitta so'z bilan ma'lumot deb aytamiz-u, lekin programmada bu narsalarni har birini o'zini alohida ifodalash kerak bo'ladi. O'zi aslida kompyuter umuman olganda ikkilik rakamlar bilan ishlaydi, ya'ni ikkilik sanoq sistemasidagi rakamlarni tushunadi, boshqa narsani tushunmaydi. Demak, biz kompyuterga buyruq bermoqchi bo'lsak, faqat ikkilik sanoq sistemasidagi sonlar yordamida buyruq berishimiz mumkin. Xo'p, kechagi darsimizda ham aytganmiz, bunaqa dasturlash u juda ham nafaqat oddiy insonga professional programmistga ham bu juda ham qiyinchilik tug'diradi. O'shaning uchun dasturlash tillari, yuqori darajadagi dasturlash tillari ishlab chiqilgan, ular yordamida dastur tuzishimiz osonroq kechadi. Xo'p, endi ma'lumotlarni demak ifodalamoqchi bo'lsak, masalan, bizda amallarni bajaruvchi qurilma bu kompyuterdagi amallarni bajaruvchi qurilma mikroprotsessor yoki protsessor ekan. Amallarning bajariladigan joyi esa operativ xotira deb aytiladi. Demak, kompyuterda bajariladigan amallar asosan mana shu ikkita qurilmaga bog'liq ekan. Mikroprotsessor yoki biz o'zimiz tilimizda protsessor deb aytamiz. Protsessor va operativ xotira yoki tezkor xotira deb aytamiz yoki RAM deb aytiladi va hokazo. Demak, ikkita qurilmaga bog'liq ekan kompyuterda bajariladigan amallar. Demak, ma'lumotlarni saqlab turish uchun mo'ljallangan joy bor ekan bu operativ xotira. O'sha saqlangan ma'lumotlar ustida ish bajaruvchi qurilma bor ekan bu mikroprotsessor ekan. Endi demak, kompyuter bu raqamli qurilma, ya'ni ruschasiga aytadigan bo'lsa, tsifrovoy ustroystvo deb aytadilar yoki bo'lmasa digital qurilma deb aytamiz. U raqamli deganda faqat 0 va 1 lar nazarda tutiladi. Xo'p, endi kompyuter faqat 0 va 1 larni tushunadigan bo'lsa, biz A, B, C, D va hokazo yoki 15, 20, 30, 40 degan sonlarni yoki harflarni yoki bo'lmasa isming nima deganda javob beradigan masalan o'sha so'zlarni qanaqa qilib kompyuterda ifodalaymiz. Kompyuter faqat 0 va 1 larni tushunadigan bo'lsa. Bu savolga javob bermasdan turib, ma'lumotlar, Java'da ma'lumotlar haqida biz gaplasha olmaymiz. Endi, demak, har bitta belgining o'zini kodi mavjud. Ikkilik sanoq sistemasidagi kodi mavjud ekan. Masalan, A harfini kodi bor yoki bo'lmasa B harfini yoki C harfini ham yoki 1, 2, 3, 4, 5, 6 raqamlarining ham kompyuterda o'zini ikkilik sanoq sistemasidagi kodi bor ekan. Endi hop, masalan 0 va 1 ni ifodalashda bizga hech qanaqangi to'siqlik yoki kamchilik yoki bo'lmasa muammo yo'q ekan.
Qolgan 0 va 1 dan boshqa belgi va sonlarni ifodalash uchun biz odatda encoding deb aytiladi bu dasturlashda o'sha kodlash tablitsalaridan foydalanamiz. Ya'ni har bitta boy aytganimdek har bitta belgining o'zini ikkilik sanoq sistemasidagi kodini ishlatamiz. Bu kodni biz odatda bu tablitsani nomi Unicode tablitsasi deb aytamiz. Jadval Unicode jadvali, ya'ni universal kod, unikalni kod jadvali deb aytiladi. Buni prezentatsiyada linki bor, tashab beraman, o'shandan ko'rib olishingiz mumkin. Demak, har bitta belgini o'zini 0 va 1 lardagi kodi mavjud ekan. A harfini ham, 1 raqamini ham, 5 raqamini ham va hokazo. Endi hop. Java'da ma'lumotlar bir necha toifalarga ajratiladi. Nima uchun? Sababi, masalan, hammasini bitta qilib ma'lumot deb toifaga ajratmasdan ishlatib ketishimiz ham mumkin, lekin toifaga ajratiladiki, ularni xotiradan oladigan joyi biz uchun muhimdir. Birinchisi. Endi masalan, real hayotda shunaqa ma'lumotlar borki, faqatgina ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotlar bor. Masalan, chiroq o'chiq yoki yopiq. Yoki bo'lmasam, xona ochiq yoki yopiq, yoki bo'lmasam boshqa holatlar, ya'ni umuman olganda ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotlarimiz bor. Demak, buni ikkita holatni ifodalash uchun Java'da qanaqadir ma'lumot turi bor. Hozir bir chekkina gap bu haqida suhbatlashamiz. Xo'p, endi boyagi savollarga qaytsak. Demak, xonani chirog'i yoqimi, o'chiqmi? Demak, ikkita holati bor. Yoki yoqiq yoki o'chiq holati bor ekan. Endi yoshingiz nechida desa, biz aytamiz. 15 ta, 25 ta, 30 ta, 40 ta deb aytamiz. Yoki bo'lmasa bizdan so'rashi mumkin ekan. Isming nima desa, ismingizni to'liq aytishimiz mumkin ekan. Demak, Java'da ham xuddi shu savol bergandagi kabi ma'lumotlarni turlarga ajratishimiz mumkin ekan. Ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotni biz Java'da biz o'zimizning tilda ikkita holatni ifodalovchi ma'lumot deyapmiz. Java'da bu narsani boolean deb aytiladi. Bor, yo'q, rost, yolg'on, o'chiq, yopiq va hokazo. Ikkita holat, hammasi ikkita holatni ifodalaydi. Bularni hammasi bitta qilib Java'da true yoki false deb aytiladi. Bu ikkalasini esa umuman olganda boolean toifasi deb aytamiz. Xo'p, endi prezentatsiyamizni ochadigan bo'lsak. Xo'p. Umuman olganda Java'da ma'lumot turlari hozir ekranda prezentatsiya ko'rindimi yoki yo'qmi? Xo'p, Java'da ma'lumot turlari ikki turga ajratiladi. Birinchisi primitiv ma'lumot turlari deyilsa, ikkinchisi noprimitiv ma'lumot turlari. Xo'p, primitiv ma'lumot turlariga nimalar kiradi? Demak, birinchisi boolean, ikkinchisi demak sonli ma'lumot turlari ekan. Xo'p, boolean toifasiga boya aytib o'tganimizdek ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotlar kiradi. Masalan, o'sha rost, yolg'on, bor, yo'q shu kabi ma'lumotlarni ifodalash uchun biz boolean toifasidan foydalanar ekanmiz. Xo'p, endi boya aytganday, masalan, alfavitni birinchi harfi nima yoki mana shu yozuvdagi 4-chi harf nima harf degan savollarga javob beruvchi ma'lumotlarni biz char tipida, toifasida ifodalashimiz mumkin ekan. Endi sonli ma'lumotlar o'zi aslida ikki turga bo'linar ekan. Character hamda integral. Character deganda biz nimani tushunamiz? Character deganda o'sha hozirgi bitta dona belgini ifodalovchi ma'lumot turini biz character yoki char deb aytamiz. Sonli, ya'ni integral ma'lumot turlariga nimalar kiradi?
integral ma'lumot turlariga buning o'zi ham ikkiga bo'linadi: butun sonlar va virgulli sonlar. Butun sonlarning o'zini esa to'rt turga ajratilgan: byte, short, int, long. Va virgulli sonlar esa ikki turga ajratilgan: float, double hamda ikkalasiga float va double. Xo'p, endi bitta savol tug'iladi. Bularni nima uchun bir necha xil turlarga ajratilgan? O'zi son bo'lsa, bitta qilib qo'ysak bo'lmaydi, bo'lmasmidi degan savol tug'iladi. Bo'ladi. Xo'p, buni oddiy hayotimizdagi biror bir narsaga qiyoslamoqchi bo'lsak, masalan, o'sha vodoproddan suv olmoqchi bo'lsak, kranni ochamiz. Demak, kranni ochgan paytimizda suvni bir marta ishlatishimiz mumkin, ishlatilgan suvni qayta ishlatib bo'lmaydi, ya'ni u o'sha quvurlar orqali oqib ketadi. Endi programming, ya'ni dasturlashdan xuddi shunaqa: ma'lumotni bir marta olgandan keyin ikkinchi marta ishlatish imkoniyati yo'q. O'sha ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi va bir necha bor ishlatish imkoniyatini hosil qilish uchun biza masalan o'sha jomrak vodoprovod kranini ochgan paytimizda suvni biror bir idishga sop olib qo'yadigan bo'lsak, u idishdagi suvni xohlagan paytda ishlatishimiz mumkin. Javada ham xuddi shunaqa, ya'ni nafaqat Javada, barcha dasturlash tilida ham xuddi shunaqa: biror bir ma'lumotni qayta qayta ishlatish imkonini yaratish uchun Javada o'zgaruvchilar, o'zgaruvchi ya'ni variable degan tushuncha kiritilgan. Bu o'sha xuddi biz boya aytganimizdek idish vazifasini bajarib beradi. Masalan, stakan yoki piyola yoki bo'lmasam chelak, shunga o'xshagan idishni turlari bor. Javada ham o'zgaruvchini turlari bor ekan. Xo'p, idishni nima uchun bir necha xil turlarga ajratilgan? Stakan yoki bo'lmasam o'sha choynak yoki piyola deb aytamiz. Sababi ularda, demak, asosan nimasi bilan farq qiladi? Asosan hajmi bilan farq qiladi. Ichida o'sha suvni saqlab turish mumkin bo'lganligi hajmi bilan. Javadagi o'zgaruvchilar ham xuddi shunaqa. Ya'ni o'zgaruvchilarni toifalarga ajratishdan maqsad ham xuddi shu, o'sha shunga o'xshash, ya'ni kichigiroq idishda kichigiroq bo'lgan ma'lumotlarni saqlash, ya'ni hajmi operativ xotiradan kamroq joy oladigan ma'lumot toifasida kichkina ma'lumotlarni ifodalashimiz mumkin. Masalan, boolean toifasidagi ma'lumotni ifodalash uchun bizga bir bitni o'zi kifoya. Xo'p, yoki bo'lmasam 15 sonini ifodalash uchun bizga bir baytni o'zi kifoya. Yoki bo'lmasam A harfi yoki B harfini ifodalash, yoki bo'lmasam biror bir belgini ifodalash uchun esa char. Endi bularni toifalar, bir necha xil toifalarga ajratishda asosiy maqsad, bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, xotiradan joyni tejash. Xo'p, endi demak, ma'lumotni biz primitiv toifalar haqida ozgina ma'lumot berdik, hozir yana batafsil to'xtalamiz bunga. Noprimitiv toifalar qanaqa bo'ladi? Noprimitiv toifalar asosan mana shu primitiv toifalar asosiga qurilgan, shularning kombinatsiyasi asosida qurilgan toifalarga aytiladi. Masalan, string yoki bo'lmasam array yoki bo'lmasam shunga o'xshagan va boshqa turlar. Masalan, string bu o'sha belgilarning bir nechta belgini yig'indisi bitta stringni beradi. Mana bu yerda stringni asosida o'sha char toifasi yotadi. Endi hop, endi biz hozir o'zgaruvchi deb o'tdik. O'zgaruvchini o'zi nima degan savolga javob berishimiz kerak. Hop, nima degani bu o'zgaruvchi? Hop, o'zgaruvchi aslida operativ xotiraning nomlangan qismiga biz o'zgaruvchi deb aytamiz. Xo'p, operativ xotira nima degani? Masalan, biz Javada biror bir o'zgaruvchini e'lon qiladigan bo'lsak, mana int data teng 10 deb e'lon qilingan bo'lsa, aslida bu data degani biz operativ xotirani ma'lum bir qismiga nom berdik. Nomi data bo'ldi. O'sha data degan ma'lum bir qismda 10 qiymatini saqlayapmiz. Keyinchalik bizga bu
keyinchalik biz bu qiymatdan qachondir foydalanmoqchi bo'lsak, data deb murojaat qilishimiz mumkin. Mana shu 10 raqamiga biz data orqali unga murojaat qilishimiz mumkin. Aslida o'zgaruvchi deganda operativ xotiraning nomlangan qismini tushunamiz. Xo'p, endi mana rasmdan ko'rinib turibdiki, xuddiki o'zgaruvchini biror bir idish yoki biror bir boks, korobka sifatida qarasak, ichida ma'lumotlarni joylashtiramiz. Kichikroq bo'lgan ma'lumotlarni, kichikroq bo'lgan o'sha korobkalarda kattaroq bo'lgan ma'lumotlarni kattaroq bo'lgan ma'lumotlarga joylashtirishimiz kerak. Aslida kichik ma'lumotni katta korobkada joylashtirsak ham bo'ladi-yu, lekin xotiradan ko'proq joyni egallash mumkin. Endi Java'da o'zgaruvchilarning asosan 3 xil turi mavjud. Xo'p, birinchi turini biz lokal deb aytamiz, ikkinchi turini instans va uchinchi turini static deb aytamiz. Xo'p, endi shu joyda biz e'lon bergan paytimizda bugun asosan ko'proq amaliy mashq bilan ishlaymiz va amaliy mashq bilan ishlash uchun kerakli bo'lgan dasturlarga biz havola qo'ygandik. O'sha havoladagi dasturlarni o'rnatgan bo'lishimiz kerak edi. Xo'p, birinchi dastur bu bizda IntelliJ IDEA dasturi. IntelliJ IDEA dasturini asosan 2 xil turi bor. Ultimate versiyasi va community versiyasi. Ultimate versiyasi aslida pulli hisoblanib, biz litsenziyasini sotib olib, keyin ishlatishimiz kerak bo'ladi. Community versiyasini esa bu tekin, ya'ni tekin bo'lib, asosan o'zga dasturlashni o'rganuvchilar ga mo'ljallangan. Lekin community versiyasida juda ham ko'p imkoniyatlar cheklangan, lekin biz Java'ni o'rganishni endi boshlaganligimiz sababli bemalol bizga o'sha community versiyasi yetarli deb o'ylayman. Xo'p, demak, men o'ylaymanki, hozir sizlarda nima o'rnatilgan? IntelliJ IDEA o'rnatilgan. Xo'p, IntelliJ IDEA'ni biz hozir ishga tushiramizda. Bir chekkadan, bir boshdan o'sha o'zgaruvchilar haqida suhbatimizni davom ettiramiz. Xo'p, bizda IntelliJ IDEA'miz. Xo'p, hozir ekranim sizlarda ko'rinyaptimi yoki yo'qmi? Xo'p. Ekranim ko'rindimi yoki yo'q? Ko'rindi. Xo'p. Mana IntelliJ IDEA'ni ishga tushirgan paytimizda umumiy ko'rinish mana mana shunaqa shaklda ishga tushadi. Dastlabki holatda masalan endi men oldin ishlatganligim sababli hozir shunaqa turibdi. Tak. Mana shunaqa tarzda ishga tushadi. O'tgan darsimizda ham bir ko'rsatib beruvdim, proyekt qanaqa hosil qilinishini. Bugungi darsimiz uchun yangi proyekt hosil qilamiz. Create new project orqali. Mana community versiyasi, IntelliJ IDEA'ning community versiyasini umumiy ko'rinishi mana proyekt hosil qilish uchun. Demak, biz Java'da ishlayapmiz. Java tanlaymiz va next ni bosamiz. Mana mana bu joydan hech birini tanlamaymiz, bizga kerak emas. Hozir biz oddiy Java'ni o'zida ishlamoqchimiz. Qo'shimcha bibliotekalarsiz. Next ni bosamiz. Xo'p, yana next ni bosamiz. Bu joyda oldin yaratilgan shablon asosida proyekt yaratmoqchi bo'lsak, buni tanlaymiz. Hozir bizga hech qanaqa shablon kerak emas, shuning uchun o'zimiz oddiy proyekt yaratyapmiz. Va endi proyektga nom beramiz va proyektni saqlaydigan joyini ko'rsatamiz. Xo'p. Kechagi darsimizda o'sha D diskimda bitta papka ochdim, webinar degan, o'sha webinarning ichida, demak, bugungi ikkinchi darsimiz
Lesson 2 non veremem. Segment Lesson non veremem bana. Şu pap yani içi de demek proyektimde normal ham second lesson oldu. Bu proyekt second lesson diye patken içi de joylaşır. Joylaşırdı. Of, bana interleş ideyamızı ümumi görünüşü çıktı. Şu proyektimizi açıp görsatı vardı. Demek birinci kaladığı işimiz biz klas yaratışımız yeri. Demek Java'da yazılı ya her kendi programı klasların içi de yatadı. Klas açalımız. O klas ya non verene adette non'u bu klasın içi de main metodu yok geldiği sebeple main bit non verene. Klasın nonu main. Klasın nonu katta harflerden yazılardı. Yazıp enter'ını bastım. Bana hemen main klası açıverdi. Hop. Yazıp mayda mı yok ki kuruş normal mi görünüşü? Mayda rakam. Hop, mayda rak bu ise sen bunu su üstü sigir vazine. Özgürştü. Özgürlerimiz. Demek. Kontrolümüz. Yine dur. Kontrolümüz. Bu yok. Bunu silmezsek yani bize de. Hop. Şimdi koddaki yazılarını özgertirişimiz gerekiyor. Editor'ya otanız. Font'a otanız da. Size'ını 20. Dörkü okuş için kolay oldu. Hop, mana main klasını açtık. Bizga birinchi navbatda main metodi kerak ekan. Main metodini ham ochib oldik. Mana M harfini bossam menga o'zi taklif qildi main metodi kerakmi deb. Hop, endi o'zgaruvchini e'lon qilish qanaqa tarzda amalga oshiriladi? Demek ben hazır birinci özgürlükçünün en küçükken, en birinci tayfalardan biri. Demek bulun tayfası hakkında üçüncü web getirme. Demek özgürlükçünün asasi vazifesi demek malumatlarını özde saklayıp duruş. Ne için saklayıp duruyor? Kaçan ki bizge oşa malumat kereği bilse biz şu özgürlükçüye müracaat kılışımız için. Demek özgürlükçünün elan kılış için birinci navbette şu özgaruvchining toifasi ko'rsatiladi. Mesela ben boolean toifasidagi o'zgaruvchi açmoqchiman. Mana boolean toifasidagi. Endi ikinci navbette o'zgaruvchiga nom berishimiz kerak. Hop, o'zgaruvchiga qanaqa nom beriladi? Xohlagan tarzda nom berib ketishim mumkin. Lekin Java'da nomlash konvensiyasi bor. Konvensiya bu. Konvensiya so'zining ma'nosi kelishuv degan ma'noni beradi. U majburiy, ya'ni majburiyat emas. Lekin shunaqa Java'da dastur yozuvchilar tomonidan qabul qilingan kelishuv. Demak, shu kelishuv bo'yicha o'zgaruvchining nomi kichik harflarda yozilishi kerak. Agar o'zgaruvchining nomi ikki va undan ko'p so'zdan iborat bo'lsa, ya'ni har bir birinchi so'zning birinchi harfi kichik, qolgan so'zlarining birinchi harfi katta harfdan yozilishi kerak. Faqat birinchi harfi. Ya'ni buni camel case deb aytamiz. Xo'p, masalan men o'zgaruvchiga nom bermoqchiman. Bo'ldi. Xo'p, o'zgaruvchining toifasi boolean bo'ldi. O'zgaruvchining nomi bool deb nom berdim. Endi o'zgaruvchiniga qiymat ham berishim mumkin. Xo'p, o'zgaruvchiga qiymatni masalan ikkita holatni, ya'ni boolean toifasi asosan ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotlar uchun kerak deb aytdik. Ikkita holat Java'da, masalan, real hayotda ochiq yoki rost, yolg'on, bor, yo'q va hokazo turlari ko'p. O'sha hamma barcha turlar ikkita narsaga keltirilgan.
rost yolg'on, ya'ni true false degan, true false degan holatlarga keltirilgan. Demak, boolean toifasidagi o'zgaruvchi, har qanday o'zgaruvchi ikkita narsa qabul qilish mumkin. Yoki true yoki false. Ikkalasidan birini qabul qilish mumkin. Xo'p. Mana hozir true qiymatini beraman mana. True qiymatini berdik. Xo'p, endi xuddi shunaqangi yana bitta o'zgaruvchi olaman. F bool deyman. Men o'stibman o'zgaruvchi oldik. Endi e'tibor bering, o'zgaruvchini e'lon qilish uchun birinchi toifasini berishimiz kerak, ikkinchi nom berishimiz kerak, uchinchi esa unga qiymat berishimiz kerak ekan. Aslida bu o'zgaruvchini e'lon qilishning bitta usuli. O'zgaruvchini biz e'lon qilmoqchi bo'lsak, boshqacha usullari ham bor. Masalan, birinchi toifasini ko'rsatib, keyin masalan, aytaylik, pul 1 deb nomini berib, undan keyin keyingi qatorda unga qiymat berishim mumkin. Masalan, to'y. Xo'p, endi bir vaqtning o'zida bir nechta o'zgaruvchini ham e'lon qilishimiz mumkin ekan. Masalan, bool 2, bool 3 degan o'zgaruvchilarni e'lon qilmoqchiman. Virgul orqali ikkinchi, uchinchi o'zgaruvchilarni e'lon qilib ketishimiz mumkin. Xohlasak, mana shu joyini o'zida ham qiymat berib ketishimiz mumkin ekan. Keyin masalan, false namizga teng true degan qanaqadir qiymatlarni ham berib ketishimiz mumkin. Demak, o'zgaruvchini mana mana shunaqa tarzda e'lon qilishimiz ham mumkin ekan. Xo'p, endi boolean toifasi haqida qisqacha shu edi. Agarda kimda qanaqa savol bo'lsa, faqatgina boolean toifasi bo'yicha. Hozir boshqa toifalar haqida yana batafsil to'xtalamiz. Kimda qanaqangi savol bo'lsa, marhamat, mana shu boolean bo'yicha az yana savol javob qila olamiz. Xo'p. Kimda qanaqadir savollar bo'lsa, marhamat, men hozir YouTube'dagi kanalimizni ochib, savollarni ko'raman. Xo'p, savol tushibdi. Javada kichkina harf bilan boshlanadigan boolean toifasi bilan katta harf bilan boshlanadigan boolean toifasini nima farqi bor degan savol tushibdi. Xo'p, ya'ni aytmoqchilarki xo'p, aytmoqchilarki, kichkina boolean toifasi bor. Masalan, va katta harf bilan boshlanadigan boolean toifasi bor. Endi
ikkalasini farqi nimada? Aslida farq ikkalasini juda ham katta bu yerda. Birinchidan bu kichkina harf bilan boshlanadigan bulin toifasi primitiv toif deyiladi. Primitiv toifa. Aslida Java'da faqat mana shu primitiv toifalar bor. Qolgan toifalar primitiv toifalarning kombinatsiyasi asosida, shularga asoslangan holda yaratilgan. Masalan, katta bulin, ya'ni katta b bilan boshlanadigan bulin toifasi ham xuddi shunaqa, ya'ni bularni objektiv type deb aytiladi yoki bo'lmasam ruschasiga silishni type toifa deb aytiladi. Xo'p, ikkalasini farqi nimada? Masalan, biz klaviaturadan yoki bo'lmasam biror joydan ma'lumotni kiritib olayotgan paytimizda ma'lumot aslida string shaklida keladi. Endi string shaklida kelgan ma'lumotni bulinga o'girishimiz kerak. Qanaqa qilib o'giramiz? Uni kichkina, ya'ni primitiv toifa yordamida bu ishni qilib bo'lmaydi. Biz u narsani amalga oshirishimiz mumkin katta b bilan boshlanuvchi bulin toifasi yordamida. Ya'ni bu toifaning asosida ham mana mana shu toifa yotibdi. Ya'ni nima deb aytamiz? Java'da odatda hop. Hop. Java'da odatda har bitta toifani o'zini qobiq toifalari bor. Masalan, men boya aytdim byte'ni. Masalan, boolean deb hozir boolean haqida gaplashyapmiz. Boolean toifasini qobiq toifasi, ya'ni qobig'i bu katta harf bilan boshlanuvchi boolean. Xo'p, ikkalasini farqi nimada? Ikkalasini farqi, masalan, biz mana mana shu narsani boolean toifasi sifatida ko'radigan bo'lsak, uni qobig'i bor ekan bizada. Hop. Shin bo'yami degani qaysi biri ekan? Hop. Unga qobiq sifatida boolean toifasi olingan. Ya'ni qobiq, ya'ni wrapper class deb aytiladi bu boolean. Hozirgi endi bitta yoki ikkita dars bilan buni bitta tushuntirish qiyin, lekin qisqaroq ma'lumot berib ketaman. Bu katta boolean toifasi ni asosida kichkina boolean yotibdi. Va o'sha boolean, kichkina boolean toifasi bilan birgalikda bajariladigan amallar yotibdi. Masalan, stringni booleanga o'girish yoki booleanni stringga o'girish va hokazo. Xuddi shu kabi. Hozir asosiy farqlarni aytaman. Kichkina booleanda ikkita qiymat qabul qiladi, ya'ni true yoki false. Katta boolean esa uchta qiymat qabul qilishi mumkin ekan, ya'ni true, false hamda null qiymatlarini qabul qilishi mumkin. Endi aslida null qiymatini har qanday noprimitiv tip qabul qila oladi buni. Bu faqatgina boolingga tegishli qiymat emas. Ya'ni obyektli toifalarning hammasi null qiymatini qabul qilishi mumkin. Primitiv toifalarning hech biri nullni qabul qila olmaydi. Asosiy farq shu yerda hozir bitta. Eng kamida o'sha boolean toifasi kichkina boolean ikkita qiymat qabul qilsa, kattasi demak 3 ta qiymatni qabul qiladi. Va boolean klassining ichida bir nechta metodlar borki, bu metodlar o'sha kichkina boolean toifasi bilan birgalikda qanaqangidir amallarni bajarib beradi. Qisqa bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, bu qobiq klass hisoblanadi. Ya'ni hali 1-2 ta darsdan keyin O2 darslarni boshlasak, o'shanda batafsil to'xtalib tushuntirib beraman. Xo'p, menimcha boshqa savol bo'lsa
savollarga o'tamiz. Yana savollar bo'lmasa, yana kelgan joyimizdan davom ettirishimiz mumkin. Savol bormi? Xo'p. Demek ki bu yerde bizden sonra çıktı. Bulin boyunca küçük dasturça tüzüp çöntürü verin deyildi. Ve yine bir de soru kepti. Bulin tipine 0 ve 1'ye tenilese boladı mı? Bulin tipine kıymatını 0 ve 1'ye kompüterini özü. Bulin savol bo'pti. Bulin tipidagi tipini 0 va 1 ga tenglasa bo'ladimi? Yo'q, biz programmada bulin tipini 0 va 1 ga tenglab keta olmaymiz. Uni 0 va 1 ga tenglaydi protsessorning o'zi, ya'ni JVM o'zida bajariladigan jarayon. Xo'p, endi bulinning default holati false, to'g'ri? True false va null nima bo'ladi? True yoki false bu o'sha bulin toifadagi o'zgaruvchining qiymati. Masalan, chiroq o'chiqmi, yoqiqmi? O'chiq bo'lsa false, yoqiq bo'lsa true. Gaping yolg'onmi yoki rostmi? Gapi yolg'on bo'lsa false, rost bo'lsa true. Yoki bo'lmasa, xonada kimdir bormi yoki yo'qmi? Bor bo'lsa, demak, true, yo'q bo'lsa false. Shunga o'xshagan. Ya'ni o'sha bor, yo'q, true, false lar hammasi bitta joyga yig'ilgan. Xo'p. Endi bitta savol beribdi. Bulin bo'yicha kichik dasturcha tuzib tushuntirib bering. Shunda maqsadga muvofiq bo'ladi debdi. Xo'p, kichkina bitta dasturcha tuzamiz. Demak, dastur asosan ma'lumotni qabul qilib, qayta ishlab, undan keyin o'sha natijani kimgadir berish yoki qayerdadir saqlab qo'yish kerak. Hozir biz kichkina dasturcha qilamiz. Ma'lumot ekrandan qabul qilib olamiz. Ekrandan ma'lumot qabul qilamiz, o'shanga ishlov berib, undan keyin yana davom etishimiz mumkin. Masalan, shunaqa bitta ish qilishimiz mumkin. Mashina bor, masalan, mashinani yoqishimiz mumkin, o'chirishimiz mumkin. Xo'p. Rabochiy stolni yoqib olaman. Tak. Xo'p, ekran ko'rindimi hozir sizlarga? Ekran ko'rinmadi. Open in browser. Apelyatsiya qilamiz. Hop, bo'ldi. Hop, endi mashina bor. Mashinani masalan pult orqali yoqishimiz mumkin, pult orqali o'chirishimiz mumkin. Pultda bitta tugmacha bor. O'sha tugmachani bossak, mashina yonadi. O'sha tugmachani bossak, shu mashina o'chadi yoki bo'lmasam televizor. Televizorda bitta qizil tugmacha bor. O'sha qizil tugmachani bossak, yonadi televizor. O'sha tugmachani yana bir marta bossak, o'chadi. Xuddi o'sha narsani biz hozir ifodalab beramiz. Xo'p, bitta kichkina metod olamiz. Xuddi mana shu mainga o'xshagan kichik bitta metod yozamiz. Public, static, hop, nom beramiz metodimizga, switch, tv degan nom beramiz, bizga prost void, qaytarsin switch tv. Xo'p. Tugmani bosgan paytimiz televizor yoqilsin. Tugmani bosgan paytimizda agar yoqiq bo'lsa o'chsin, agarda o'chiq bo'lsa yonsin. Xo'p. Endi demak, buni ishlatishimiz uchun bizga bitta o'zgaruvchi kerak. O'zgaruvchini. Demak, tashqaridan bitta o'zgaruvchi olamiz.
o'zgaruvchimiz statik o'zgaruvchi boolean deymizda. Boolean TV degan nom beramiz masalan. Hop. Bitta nom beramiz. Default holatida o'chib tursin. O'z holatida tursin mana. Hop, o'zgaruvchi uchun 3 xil turi bor degandik. Statik, men hozir statik o'zgaruvchi ochdim. Bu haqida yana batafsil tushuntirib beraman. Endi agarda men bu metodni chaqirgan paytimda, ya'ni pultdagi tugmachani bosgan paytimda televizor o'chiq bo'lsa yonish kerak, yoqiq bo'lsa o'chish kerak. Endi tekshiraman. Agarda bu state bu televizorni holati o'chiq yoki yoqiq holati. State endi men hozircha hali to'liq biz ko'p darslarni o'tganimiz yo'q. Sodda qilib yozib ketaman. Bu yozuvlarni keyinchalik yana soddalashtirishimiz mumkin, lekin hammaga tushunarli bo'lishi uchun eng sodda shaklda yozib ketaman. Agar state false bo'lsa, u holda state'ni true qilib qo'ysin. Aks holda, ya'ni endi aks holda state'ni, ya'ni o'zi boolean toifasi ikkita holatni ifodalash uchun ishlatilardi. True yoki false. Endi false bo'lmasa true bo'ladi, true bo'lmasa false bo'ladi. Uchinchi holati yo'q buni. Demak, biz boya aytdik, agar state false bo'lsa dedik, false bo'lsa uni true qilib qo'ysin. Agar state true bo'lsa, u holda bizda endi demak, state false bo'lsa true qilsin, true bo'lsa esa false qilib qo'ysin mana. Va hozir bu ifodani eng uzun, sodda, hammaga tushunarli shaklda yozdim. Aslida buni undan-da qisqaroq qilib yozishimiz mumkin. Hozircha bu haqida to'xtalmayman. Endi demak, men bitta metod yozdim. Bu metod bizda o'sha pultimizdagi qizil tugmacha, ya'ni televizorni yoqish tugmachasini vazifasini bajarib beradi. Qachonki o'sha tugmani bossak, televizor yoqiq bo'lsa o'chadi, o'chiq bo'lsa yonadi. Demak, uni bosish funksiyasini biz chaqirishimiz kerak. Demak, endi bu metod qachonki ishlaydi, biz u metodni chaqirsak, chaqirganimizdan keyin ishlaydi. Demak, men u metodni chaqirishim uchun switch TV degan o'sha metodni chaqirib qo'ysam bo'ldi mana. Xo'p, endi o'chdi yoki yonganligini biz televizorni real hayotda ko'zimiz bilan ko'rib qayd etishimiz mumkin. Endi programmada esa o'shani o'chgan yoki o'chmagan yoki yonganligi haqida qisqacha ma'lumot berib ketamiz. Demak, agar televizor o'chiq bo'lsa yonish kerak edi. Ekranga yozuv chiqazamiz. TV yoqildi deb. Agar televizor o'chadigan bo'lsa, ekranga yozuv chiqazamiz. Televizor o'chdi deb. TV o'chdi degan yozuvni chiqazamiz. State haqidagi ma'lumotni ham berib ketamiz. State haqidagi ma'lumotni ham ekranga chiqarib ketamiz. Endi demak, state'ni holati qanaqa bo'lganligini chaqirib ketamiz. Endi men hozir bir marta emas, bir necha marta chaqiradigan bo'lsam, bu nimani anglatadi? Hop, hozirgi holatda mana televizor o'chiq holatda, ya'ni false holatda turibdi, state bizda false ekan. Men bir marta chaqirsam, state endi true bo'lib qolish kerak. Ikkinchi marta chaqiradigan bo'lsam, ya'ni bu tugmani ikkinchi marta bosadigan bo'lsam, state endi true edi, false bo'lib chiqishi kerak. Demak, hozir bir marta chaqiramiz, ikkinchi marta chaqirib ishlatib ko'ramiz. Demak, programmani ishga tushirish uchun biz mana bu joydan foydalanar edik.
TV yakıldı dedi ya ve state true bo'ldi degan ma'lumotni çıkardı. Bu aslında qaysi qanaqa jarayon bajarildi? Demek ben bu metodni çakırgan paytimda şu metodni içinde yazılgan programma yani kodunu işe tushadi. Demek birinci state'nin holati tekshiriladi. Eğer false ga teng bo'lsa state'ni true qilib qo'ygan dedi. Yani televizyonu huddi yoqilgan kabi qilib qo'ydi. Ve ekranga o'sha haqidagi ma'lumotni chiqazdik. TV yoqildi dedim. Endi agarda false bo'lmasa-chi degan holda mabodo false bo'lmasa, demek bu holat bajarilardi. Demek shu joyda hozir if else haqida ham qisqa ma'lumot beraman. If operatori, ya'ni shartli operator deb ataladi. İki xil ko'rinishda ishlatishimiz mumkin if va else. Demek mabodo shart bajarilsa if bloku bajariladi. Agar da shu shart qanoatlantirilmasa else bloku bajariladi. Ya'ni yoki bunisi yoki mana bu blok bajariladi. Endi biz chaqirgan paytimizda state'ni qiymati false ga teng edi. Biz agar da deyapmiz, mana agar da state false ga teng bo'lsa degani mana bu operator ifodalab beradi. False ga teng bo'lsa, mana shu amallarni bajar dedi. Bizda hozir false ga tengmi? Ha. Shu sababdan mana shu narsani chiqazib berdi. Endi men false ni qiymatini o'zgartiraman. True qilib qo'yaman. Mendek, hozir nima ish bajariladi? Switchda chaqirgan paytimizda if bilan tekshirib olyapmiz. State false ga tengmi? Yo'q. Teng emas bo'lsa, u holda else bloki bajariladi. Shart qanoatlantirilmadi. Bu yerda shart qanoatlanmasa, demak, mana bu javob bajariladi. Endi ishga tushib tekshirib ko'ramiz. TV o'chdi. State false. Mana. Agar 2 marta, 3 marta chaqirsam, o'chiq bo'lsa yonadi, yoniq bo'lsa o'chadi. O'chiq bo'lsa yonadi, yoniq bo'lsa o'chadi. Shu narsani bajariladi. Switch TV bir necha marta bosib, bir necha marta chaqirib ko'ramiz. Demak, dastlabki holatda televizor yoqilgan holatda turibdi mana, state true ekan. Endi men switchni chaqirgan paytimda TV o'chdi degan javobni berdi. Yoqilgan edi, true edi, false bo'ldi mana. Endi ikkinchi marta chaqirgan paytimda mandagi state false edi mana, false. Endi TV yoqiladi, yoqilgan paytda state true bo'ldi mana. Üçüncü marta çakırgan paytımda, üçüncü marta state true idi. Endi TV, yani yokulgan holda turdu. Endi televizor o'chadi ve state false bo'ladi mana. Dördüncü marta çakırgan paytımda, endi o'chiq turgan televizorni yoqadi. State false edi, endi state bizda true bo'ldi. Asosan shunaqangi vaziyat, men hozir eng sodda bitta holat, real hayotimizdagi bitta holat bilan tushuntirib berdim buni. Asosan shunga o'xshash joylarda ishlatiladi bu state. Ikkita holatni ifodalovchi ma'lumotlar bilan ishlashda biz mana shu boolean toifasidan foydalanar ekanmiz. Xo'p, endi men bu yerda yana bitta narsaga aniqlik kiritib ketaman. Bizdagi prezentatsiyada e'tibor bergan bo'lsanglar, o'zgaruvchilarning 3 xil toifasi bor degandik. Xo'p, o'zgaruvchilarning 3 xil toifasi bor. Mana. Xo'p, lokal dedik, mana lokal o'zgaruvchi, instansiya o'zgaruvchi dedik va statik. Men hozir eng pastidagidan boshladim. Statik o'zgaruvchi. Xo'p, statik o'zgaruvchi bu klassga tegishli o'zgaruvchi degan ma'noni anglatadi. Buni hali OOP darslarini boshlaganimizda yana batafsil tushuntirib beraman. Hozirgi ikkita dars o'tilgan holati bo'yicha buni to'liq tushuntirib berish imkoni yo'q. Hozircha, demak, statik so'zi bilan e'lon qilingan o'zgaruvchilar statik o'zgaruvchi deb aytilar ekan va bu o'zgaruvchi klassning o'zgaruvchisi deb aytiladi. Klassga tegishli o'zgaruvchi. Xo'p, endi instansiya o'zgaruvchi ekan. Instansiya o'zgaruvchi qachon ishlatiladi? Instansiya o'zgaruvchi ham xuddi mana shu statik o'zgaruvchiga o'xshagan. Buni men hozir qanaqa e'lon qilishlarini ko'rsatib beraman. Lekin buni buguncha ishlatmaymiz. Bugun hozir faqat statik o'zgaruvchilarni ko'rib chiqamiz. Demak,
instansiya o'zgaruvchi ham xuddi shunaqa e'lon qilamiz. Boolean masalan bitta o'zgaruvchi mana masalan bool degan o'zgaruvchi. Yoki false degan o'zgaruvchi e'lon qildik. Hop. Hazır mende yeni mi göründü mü sizlere ekran? Endi qarang. Mana men bu static sözü bilen e'lon qilingan o'zgaruvchi static o'zgaruvchi derkanmiz. Oldida static sözü bo'lmasa, demek bu instans o'zgaruvchi bo'lar ekan. Instans o'zgaruvchini, instans o'zgaruvchini xohlagan klassni ichidagi, xohlagan metodni ichida ishlatishi mumkin. Qaysiki static bo'lmagan metodlarning ichida. Endi men hozir yana bitta metod ochaman mana shu joyda. Masalan public deyman. Endi static sözü yok bo'lgan metod açalım. Void. Masalan test degan bitta o'z metod açalım. Hop. Bitta ekranga yozuv chiqarib qo'yaylik. Bool deymanda. Shundan bool qiymatni ishlatyapman. Demak bu e'tibor bering. Static o'zgaruvchini static bo'lmagan metod ichida ishlata olmayman. Agar men state ni chiqazmoqchi bo'lsam, mana static bo'lmagan o'zgaruvchini static metodni ichida ishlata olmayman. Masalan, mana shu joyda bool bool desam, yozsam chiqmaydi. Yo'q, ko'rinmayapti. Chunki bunu ben static metodun içinde işletmekçiyim. Yani instance özgürlüğünü static metodun içinde işletip olmayı. Static neyse bemalol işletişimiz mümkün. State de bemalol işletişim mümkün. Hop, şimdi üçüncü tur boraki lokal özgürlüğü. Lokal özgürlüğü fakat yine metodun içinde elon kılınca özgürlüğü ya lokal özgürlüğü de bedemiz. Hop. Mesela boolean local non beraman local teng false. Evet, bu o'zgaruvchimiz hozir bizda lokal o'zgaruvchi bo'ldi. Hop. Lokal o'zgaruvchi lokal o'zgaruvchi shu metodning ichida uni xohlagan joyda xohlagan marta ishlatishi mumkin, lekin bu metoddan tashqarida u lokal o'zgaruvchini ishlatib bo'lmaydi. Ya'ni u faqatgina shu mana shu metodning ichiga tegishli, metoddan tashqarida u o'zgaruvchi yo'q. Xo'p, endi lokal o'zgaruvchini men static deb e'lon qila olmayman. Static deb e'lon qilib bo'lmaydi, mana static so'zi chiqmayapti ham, dashi mana xato beryapti. Demak lokal o'zgaruvchini static deb e'lon qilib bo'lmasa kerak. Bu degani static o'zgaruvchi lokal o'zgaruvchi bo'ladi. Xo'p. Menimcha boolean bo'yicha hamma narsani deyarli hamma narsani tushuntirib bo'ldim. Agar yana savollar bo'lsa, bitta men hozir YouTube kanalimizni ko'raman-da, savollar bo'lmasa keyingi toifaga o'taman. Xo'p, YouTube kanalimizni ochamiz. Hop, savollar boolean bo'yicha boshqa savollar yo'q ekan. Endi keyingi toifaga o'tamiz. Keyingi toifaga o'tish uchun men
Yana bitta klas açaman, yani bu klasın içi de kıya işlerim, ikinci klasya taloklu bu neydi? Demek SS'nin üstü de 10 taman basana new Java klas. Hazırca second klas non verana. Second klas, second İkinci klasım bana hazır bu. Main metodunu çoğalamız. Hop. Keyingi uzgar uçumuz tayfası char tayfası da ettik. Hop. Char tayfası adatta bitti dağına belgeni ifadeleş için işletiledi. Nam veriniz. Hop. Mesela char toifasini ifodalash uchun bittalik qo'shtirnoq, ya'ni ishlatiladi. Masalan, A harfi bilan. A ishlatilishi e'lon qilish mana shunaqa tarzda amalga oshiriladi. Bitta belgi, agar ikkita qiladigan bo'lsam xato beradi. Bitta belgi berishimiz kerak ekan. Xo'p. Endi charni prezentatsiyaga e'tibor qilgan bo'lsanglar, prezentatsiyaga e'tibor qilgan bo'lsanglar, bizde çarını, toifasını sonlu idi ettik. Ne için sonlu idi? Yani savaltı oğuladı. Hop, hani bize de yani. Hop, sonlu tipke kurarken, girerken çar. Nemesi sonlu? Biz harf yaz yapmaz. Ne için sonlu tipke kuradı? Degen savaltı cevap verip edemiz. Hop, boya ettik. Biz kompyuterda fakat yine kompyuter 0 ve 1'lerini tushunadi. Demek her bitti belgi, bizi real hayatımızda bol bo'lgan belgilerini 0 ve 1'lerdeki kodu mevcut. Her bitti belginin şunaqangi kodu var. Ama belgilerini bitti joyga yig'ib tablisa qilingan, o'sha tablisaning nomi Unicode tablisasi deb aytiladi. Mana hozir ko'rsatib beraman Unicode tablisasi qanaqaligini. Tak. Tak, robot na ko'rinda mana ekran. Endi mana Unicode tablisasi bor. Demek bizi real hayatımızdaki barcha belgelerini ikkilik sanoq sistemasidagi o'zini kodi mavjud ekan. Mesela A harfinin kodu 65 keteng. Bu 10'lik sanoq sistemasida o ikkilik sanoq sistemasiga o'tkazish mumkin bunu. Endi men A harfini ifodalashim uchun, A harfini ifodalashim uchun men ishlatishim mumkin ekan 65 ni. Hop. Xuddi shunaqa. Geçti. Bu rakam bana. Hapa bir yani yok. Ekran geç kalıp görürüz. Şey harfini çıkalım. Şey özgür uçtan çıkacağım. Ben de. İkinci de. Şey bir özgür uçtan çıkacağım. Ben. Hop. İşte bu görürüz. İlk gelesi de ekranda A harfi çıkışı gerek. İkkalasi ham ekranga A harfini chiqarib berdi bizga. Xo'p, aslida hozir men bitta tablisada chizib ko'rsatib beraman. Endi demak, kompyuter faqat 0 va 1larni tushunar ekan. 0 va 1ni tushunar ekan. 0 va 1. Xo'p. Şimdi biz real hayatımızda ise 10'lik sanoq sistemasidan foydalanamiz. Xo'p. 10'lik nima uchun aynan 10'lik sanoq sistemasidan? Çünkü mesela insonni o'sha 10'lik sanoq sistemasidan foydalanish kelib chiqish tarixi mana shu qo'limizdagi barmoqlarga borib taqaladi. 5 ta har bir
Qo'limizda 5 tadan barmoq bor, ikkalasini ko'rsak 10 ta. O'shaning uchun 10 lik sanoq sistemasini ishlatamiz. Xo'p, endi qarang. 0 1 bizda 10 ta raqam bor ekan. 0 va 1 dan 0 dan boshlanib 0 1 2 3 10 ta. Xo'p, kompyuterda esa 2 ta raqam bor. 0 va 1. Endi bizda 9 ta raqam, 10 ta raqam tugagandan keyin 11-chi, 12-chi, 13-chi raqamlarni ifodalash uchun 1 0 yoki bo'lmasa 1 1 yoki bo'lmasa 1 2 1 3 1 4 hokazo ketaveradi. 1 0 0 1 0 1 hokazo 1 1 1. Demak 9 ta 10 ta raqamimiz bor ekan. 11-chi raqamni biz ifodalash uchun 2 ta raqam kombinatsiyasini ishlatyapmiz. 1 va 0. 12-chi raqamni ifodalash uchun yana 2 ta boshqa mana shu 1 larni 2 ta kombinatsiyasini ishlatdik. 13-chi raqam uchun mana bunaqa qilib ishlatyapmiz. 0 va 1 larda ham xuddi shunaqa. Demak, 0 va 1 boshqa yo'q, tugab qoldi. Endi men ikkitasini kombinatsiyasini olaman. 1 0 keyin 1 1. Endi yana tugab qoldi. Endi tugaganidan keyin e'tibor bering, 2 xonali sonlar tugagandan keyin 3 xonali songa o'tdi. 1 0 0. Xuddi shuni aytib ketaveradi bizda ham 1 0 0. 1 0 1. 1 1. 0 1 1. Aytaylik, yo'q, har bitta sonni, masalan, mana shunaqa sonlar, hamma sonlarning ikkilik sanoq sistemasida bemalol ifodalashimiz mumkin. Demak, ikkilik sanoq sistemasidagi 1 va 0 o'nlik sanoq sistemasidagi 2 ga teng ekan. 1 va 1 esa 3 ga teng, 1 va 2 dan 0 4 ga teng va hokazo. Endi qarang. Demak, men raqamlarni ifodalash uchun 0 va 1 larda nima qilib chiqdim, mana ifodalab chiqdim. Endi har bitta harfga qanaqangidir raqam biriktirilgan ekan. Masalan, A harfiga, misol uchun A harfiga 65 raqam olaman. Aytaylik, mana mana shu joyda 65 raqami bu bizdagi A harfi ekan. Xo'p. 66 raqami B harfi ekan. Hokazo ketdi men. Demak, 66 raqami bu bizga B ni berar ekan. 67 raqami S ni berar ekan. Hokazo ekan. E'tibor bering. Demak, har bitta belgini o'nlik sanoq sistemasida biz ifodalashimiz mumkin. O'nlik sanoq sistemasidagi sonni ikkilik sanoq sistemasiga o'tkazishimiz mumkin ekan bemalol. Demak, men hozir o'zgaruvchiga qiymat berdim A deb, lekin mikroprotsessor, ya'ni kompyuter protsessoriga shu A sonining, A harfining ikkilik sanoq sistemasidagi kodi boradi. Kodini nazarda tutadi. 65 deb yozadigan bo'lsam, 65 sonining ikkilik sanoq sistemasidagi qiymati mikroprotsessorga buyruq sifatida boradi. Yoki bo'lmasam xotirada o'sha 65 sonining ikkilik sanoq sistemasidagi qiymati saqlangan. Demak, har bitta belgini biz ifodalash uchun mana shu Unicode tablitsasidan, demak, foydalanishimiz mumkin ekan. Bu yerda juda ham ko'p nimalarimiz bor. O'sha real hayotimizda mavjud bo'lgan barcha belgilarni o'zini kodi mavjud. Bu tablisani Unicode table deb aytiladi. Xo'p, menimcha char bo'yicha boshqa bir o'ziga xos nima yo'q. Charni ham wrapper, qobiq klassi bor. Wrapper deb aytiladi. Qobiq klass. Masalan, 2 teng berishimiz mumkin. 2 deb berishimiz mumkin. Buni ham farqi shundaki, mana bu charak kichkina harf bilan boshlanadigan char o'zgaruvchi o'ziga nol qiymatini qabul qila olmaydi. Wrapper klasslari yordamida e'lon qilingan o'zgaruvchilar esa nol qiymatini qabul qilishi mumkin. Masalan, char 3 nol deb qiymat berishimiz mumkin. Asosiy farqi hozircha shu deb nazarda tutib turamiz. Mana bunga men nol bermoqchi bo'lsam, xato beradi mana. Primitiv tiplarning hech biriga nol qiymatini berib bo'lmaydi. Mana bu narsa objektiv, ya'ni obyektiv tip deb aytiladi. Objektiv tiplarga bemalol har qanday objektiv tip nol qiymatini qabul qilishi mumkin.
Hop. Endi char bo'yicha qisqacha ma'lumot shu. Endi char xotiradan qancha joyni oladi degan savol. Umuman olganda, axborotning ham o'lchov birligi mavjud. Masalan, og'irlikni, uzunlikni yoki bo'lmasa va hokazolarni har qanday narsani o'zini o'lchov birligi bor bo'lgani kabi, ma'lumotlarning ham o'zini o'lchov birligi bor ekan. Ma'lumotlarning eng kichik o'lchov birligi bu bit deb aytiladi. Mana shu hozir ekranda ko'rib turgan 0 yoki 1 bu 1 bit deb aytiladi. 0 yoki 1. Endi ma'lumotlarning asosiy o'lchov birligi bu bayt ekan. Bayt. O bayt nima, bit nima, nima uchun unaqa nom berilgan? Hozir to'xtalamiz bularga. Bit degani binary digit, ya'ni ikkilik son so'zini qisqartmasi ekan. Hop. Bizda mana 0 yoki 1 1 3 4 5 6 7 mana shunaqa deylik mana. Hop, 0 va bitta 0 yoki bitta 1 bilan biz boolean toifasidagi ma'lumotni ifodalashimiz mumkin. Lekin 65 raqamini ikkita 0 yoki 1 bilan ifodalab bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam 4 raqamini 0 yoki 1 bilan ifodalab bo'lmaydi. Buning uchun bizga 3 ta kerak bo'ladi. Masalan, 65 raqamini kamida 8 ta nima bilan ifodalashimiz kerak. O'shaning uchun sakkizta belgi, sakkizta 0 va 1, ya'ni sakkizta bitni 1 bayt deb qabul qilingan. Hop. Bayt deb qabul qilingan. Bayt deganimiz demak 8 ta bitdan iborat ekan. Endi baytning eng kichik qiymati 0. 0 dan iborat. Hammasi 0 lardan iborat bo'lsa, bu bizda 0 ga teng ekan. Uni qiymati 0 ga teng. Eng katta qiymati esa 1. Eng katta qiymat hisoblanadi. Aslida buni hozir o'nlik sanoq sistemasiga o'tkazsak 255 ni beradi. Eng ko'pi bilan 255 ta belgini ifodalashim mumkin ekan baytda. Endi bizda real hayotda esa unaqangi nimalar juda ham ko'p, 255 dan ko'p belgilar bor. O'shaning uchun bitta belgini ifodalash uchun bizada 8 ta emas, 16 ta bit ishlatiladi. Ya'ni bu 2 bayt, ya'ni har bitta belgini ifodalash uchun 2 bayt xotira talab etilar ekan. Demak, charni har biri xotiradan 2 bayt joyini olar ekan. 2 bayt joyini olar ekan. Bunisi ham, bunisi ham, ikkalasi ham 2 bayt joyini olar ekan xotirada. Demak, boolean xotiradan 1 bit joyini oladigan bo'lsa, character, ya'ni char bo'lsa, 2 bayt xotiradan joy olar. Hop, keyingi ma'lumot turi class deb ochaman. Ochaman. Bu byte. Byte toifasi. Byte bu xotiradan 1 byte joyni egallaydigan ma'lumotlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, o'sha 0 dan boya aytganimizda hozirgi holatda 0 dan 255 gacha deb ko'rinyapti. Aslida unaqa emas. Bytning eng kichik qiymati masalan b deb beradigan bo'lsak, eng kichik qiymati bu -128 dan hop, nechigacha ekan? Bu 127 gacha. 28'den plus 127 geçe kıymetle kabul karşı mümkün. Ne için deyen savol oladı. Mesela en küçük 0, en kattası 255 u deyen savol. Hop, yende itibar vereyim. Hop. Hop, bize de bunu kayıt edeyim bosek. Hop, ana uzun bitta nima chizib olamiz mana. Aytaylik,
Anjay. No. Bunu bir. Vay kaza kaza. 255 delik. Ha, şu joy. 255 getir. 155. Şimdi bu ortadan ikiye bölüngen bu kısmı 127. 127. Bana maaş kısmını ajratıp olingan. Hop. Biz real hayotda faqatgina müsbat sonlar emas, manfi sonlarni ham ishlatishimiz mumkin. O'shaning uchun baytning uzunligi teng qoq o'rtasida 2 ga ajratilgan. 128 bu. Qoq o'rtasida 2 ga ajratilganda yarimi ana mash qismi, yarimi manfi sonlar uchun berilgan. Demek şimdi biz byte'ni ifodalamoqchi bo'lsak, mana o'rtasidan 0. Mana bunisi esa 255. Mana 0 bo'ldi. 1 bo'ldi. 127 bo'ldi mana. Endi va 255 bo'lsa, bu bizda minus 1 ga teng. 255 soni bizda demek minus 1. Ve aynı joyda minusdan 128. Ve 128 de yani bu bizdeki minus 128 sonunu ifodalarken. Demek byte'nin yarımı manfi sonlar için ajratıldı. Qolgan yarımı müsbat sonlar için ajratıldı. Yani. Şimdi byte'nin en katta chegarasi bu 127 son iken. Hop, ben B'ye kıymet veredeyim olsam, en kopu bilen 127'ni verişim, 128'ni veredeyim olsam, hapa veren. Çünkü çekereden çıktı. 127. Yok ki bu olmasam, en küçük kıymeti bunu minustan 128'e gel. Hop, kısala diyen olsak. Hop. Ekranı yok var edik. Hop. Byte'nin en katta kıymeti hazır etkimizde 100. En küçük kıymeti 128. Eğer 29 ise hata verir. Minus 129 ise sal katta rağ hacimdeki malumatını saklaşken olacağından uzgarışından faydalanıştığımız gibi. En katta kıymeti 127 yapıyor. 28 qiladigan bo'lsa xato beryapman. Xo'p, endi xo'p, bu byte haqida edi. Byte'dan keyingi o'zgaruvchimiz bizi short ekan. Short. Xo'p, short qanaqa qiymat qabul qiladi? Short bu demak, buni hajmi birada bir byte joy oladigan bo'lsa, short esa xotiradan byte joy oladi. Short'tan keyingi toifamiz bor edi bizani. Mesela şu keyingi men 128 desam qabul qiladi. Int toifasi bor ekan bu mesela i keyingimiz qabul qilishim kerak. Ya'ni bu xotiradan bizda 4 byte joyni oladi. Endi dasturlashni o'rganayotgan paytimizda eng maksimal chegarasi qancha ekan, minimal chegarasi qancha ekan deb o'tirmaymiz-da, qancha hajm joyni oladi. Hozircha boshlanishiga shunaqa deb qabul qilishimiz kerak. Agar biz biror narsani o'rganmoqchi bo'lsak, juda ham bir murakkab yo'ldan boradigan bo'lsak, o'rganishimiz qiyinroq bo'lishi mumkin. Hozircha byte xotiradan 1 byte joy olar ekan, short 2 byte joy olar ekan, int esa 4 byte joy olar ekan deb shunaqa tushunchani hosil qilib ketamiz o'zimiz. Xo'p, undan kattasi bizda long ekan. Long. Va teng. Masalan, qanaqadir sonlarni qabul qilaman. Endi ko'proq son beradigan bo'lsa, mana xato beryapti. Qabul qilmayman deyapti. Demak, bu bizda aslida 8 byte qabul qilar ekan.
8 bachalar ekan. Endi nima uchun xato berdi degan savolga javob beramiz. Xo'p, bizdagi prezentatsiyamiz ochadigan bo'lsak, byte'ni qabul qilish nimasi? Long'ni. Hop, bizga long kerak edi mana. Int chegarasi. Int'ning maksimal chegarasi mana mana shundan iborat ekan. Maksimum. Ha. 2 milyard 147 milyon 483 647 gacha qabul qilar ekan. Undan katta sonlarni mana 1 2 3 9 10 xonali son ekan. 2 dan boshlangan 10 xonali son. 1 2 3 10 xonali son faqat 5 dan boshlandi. Endi oxirga l qo'yib qo'yadigan bo'lsak, bu long ekanligini bildiradi. Nima uchun shunaqa l qo'ysam xato bermadi, l ni olib tashlasam xato beradi. Hop. Hop, endi nima uchun mana l harfini qo'ysam xato bermayapti, lekin l harfini olib tashlasam xato beradi? Sababi nima? Sababi Java'ning sintaksisida shunaqa narsa kiritilganki, biz butun son yozadigan bo'lsak, default holatda Java buni int qiymati deb qabul qiladi. Int. Endi mana bu qiymat intni chegarasidan tashqarida. Uni intni chegarasining ichida emas, tashqarida. Shuning uchun bu qiymatni nima ekanligini Java tushunmayapti hozir. Endi biz aytib qo'yamiz, bu yozgan qiymatim int emas, long deb Java'ga aytib qo'yishimiz kerak. Devamli aytib qo'yishimiz kerak. Long deb qabul qilasan desak, demak undan keyin qabul qiladi. Ya'ni biz byte b teng 127 deb yozganimiz bilan default holatda int sifatida qabul qiladi. Intni esa bytega o'girib, keyin o'sha b o'zgaruvchiga berib yuboradi. Yoki bo'lmasa longga, masalan, shortga 128 bergan bo'lsak, int sifatida qabul qildi va shortga o'girib berib yubordi. Endi bunisida ham birinchi buni int sifatida qabul qilmoqchi edi. Lekin intni chegarasidan chiqib ketdi bu. Demak, buni hozir default holatda int deb qabul qila olmaydi. O'shaning uchun buni to'g'ridan to'g'ri long deb qabul qilish kerak. Xo'p, butun sonli, ya'ni butun sonlar bo'yicha biz toifalarimiz asosan mana shunday iborat: byte, short, int, long. Endi virgulli sonlar. Virgulli sonlarda 2 xil toifa bor, float bor ekan. Masalan 4.5 deb berishim mumkin. Xo'p, xato berdi hozir. Va double teng 4.5 mana. Unda xato bergani yo'q. Sababi nima? Ikkalasi ham virgulli sonlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Birinchisi xotiradan 4 bayt joy oladi. Ikkinchisi esa xotiradan 8 bayt joy olar ekan. Hop. Butunli, ya'ni virgulli sonlarni kiritgan paytimizda Java'ning sintaksisiga shu narsa kiritilganki, double sifatida qabul qilgan deydi. Double sifatida. Endi men hozir float deb qabul qilyapman, lekin buni double deb tushunyapti. O'shaning uchun biz shunaqa belgi bildirishib ketishimiz kerakki, bu float double emas, bu float deb JVM'ga aytib ketishimiz kerak. Bo'lmasa bu narsani double deb qabul qiladi. Double'ni hajmi katta, katta idishdagi narsani kichik idishga joylashtira olmayman deb bizga xato ko'rsatyapti. Demak, endi bu katta hajmdagi son emas, kichik, ya'ni float 4 byte hajmdagi son bu deb biz ko'rsatib olsak, undan keyin qabul qiladi. Xo'p, bunisini esa to'g'ridan to'g'ri qabul qiladi. Demak, butun sonlarni JVM dastlabki holatda int deb qabul qilar ekan, undan keyin boshqa toifaga o'tkazar ekan. Virgulli sonlarni esa dastlabki default holatida double deb qabul qilar ekan, mabodo float ishlatmoqchi bo'lsa, keyin floatga o'girar ekan. Demak, ikkita amal bajarar ekan. Xo'p, asosiy toifalar shular edi. Endi men umumiy ma'lumotlarni berdim toifalar asosida. Bu toifalarni asosan qisqa ma'lumot berildi. Bu ma'lumotlar yordamida, endi xuddi shu ma'lumotlar yordamida kichik bitta programma qilib ko'rishimiz kerak. Xo'p, menda prezentatsiyamda
prezentatsiyamda oxirida amaliy mashqlar bor. Amaliy mashqlarning birinchisi mana berilgan 3 ta sonning o'rta aritmetigini hisoblash dasturini tuzing. Hop. Endi o'sha 3 ta berilgan 3 ta sonning o'rta aritmetigini hisoblovchi dastur qilishimiz kerak. Buning uchun alohida yana bitta klass ochib olaman. Klassimning nomini demak bir deb beramiz. Hop, ekranımızı açalımız. Task 1 deb klassga nom beramiz. Birinchi vazifani ishlaymiz mana. Metodni açalımız mana. Hop, savolda nima debdi? Qaraymiz. Demak, savolimizda biz aytdikki, berilgan 3 ta sonning o'rta aritmetigini hisoblash dasturini tuzing. Hop, demak 3 ta son berilgan ekan, 3 ta son berilar ekan. O'sha 3 ta sonning o'rta aritmetigini topishimiz kerak ekan. Xo'p, o'rta aritmetik nima degan savolga javob berib o'tib ketaman. O'rta aritmetik bu o'sha nechta son bo'lsa, barchasini qo'shib nechtaligiga bo'lish. 3 ta son bo'lsa, uchalasini qo'shib 3 ga bo'ladigan bo'lsak, bizga o'rta aritmetigini beradi. Endi demak, bizga 3 ta son berilgan ekan. Hozir xohlagan baytda shortda, intda yoki bo'lmasam longda yoki double floatlarda olish mumkin. Default holatda men hozir intni olaman. Masalan number birinchi son number. Number deymiz, mayli. Keyin aytaylik ixtiyoriy son olaman 5. Shunaqa qilib 3 ta son olaman. Demak, 3 ta o'zgaruvchi uchun 3 qator joy ajratdim. Buni aslida mana bunaqa qilib ham e'lon qilsam bo'lardi. Sekinroq xohlasak mana bunaqa tarzda. Demak, bunisi biz uchun hozircha qulayroq. Endi 3 ta sonni qo'shib o'rta aritmetigini hisoblovchi dastur qilishimiz kerak ekan. Shu bo'ldi. Xo'p. Yana bitta o'zgaruvchi olaman. Int. Int bo'ldim. Natija result deyman. Keyin ham birga qo'shamiz. Nom shuni va uchalasini qo'shib turib, uchalasini qo'shib turib bo'ladigan bo'lsak, o'rta aritmetigini beradi. Bir qarashda programmamiz to'g'ri yozilgan, hech qanaqa xatoligi yo'q, sintaksis jihatda hech qanaqa xatoligi yo'q, lekin bu yerda bizning xatoligimiz bor. Xatolik nima deb aytadi? Hozir men ekranga natijani chiqazamanda, o'sha joyda xatoni tushuntiraman. Xo'p, xato nimadan iborat? Xo'p, qaraymiz mana. Hozir natijani butun son qilib chiqadi. Demak, biz 5 emas endi buni. 5 emas. Demak, mana esa 8 qilar. Yani chiqaramiz. Demak, natijani chiqazadigan bo'lsak, result 6 dedi. 5 ga 6 ni qo'shsak 13, 13 ga 8 qo'shsak bizda 11, 11 ga 8 qo'shsak 19. 19ni 3 ga bo'lganimizda 6 butun nechidir chiqish kerak edi, lekin bizga 6 ni ko'rsatdi. Sababi mana, sababi qabul qiluvchi o'zgaruvchini toifasi int berilgan. Demak, bizda natija virgulli son chiqyapti. Natijani esa butun sonli o'zgaruvchi qabul qilyapmiz. O'shaning uchun faqat butun qismini oladi, virguldan keyingi qismini tashlab yuboradi. Shuning uchun hozir bu dastur to'g'ri ishlashi uchun bizda ham joyda o'zgaruvchi toifasini double yoki float qo'yishimiz kerak. Hozircha double bilan ishlaymiz mana. Baribir 6 chiqadi. Sababi nima? Sababi 3 ta butun sonni işte butun sonni butun songa bo'lyapman. O'shaning uchun menda hozir natijani butun chiqadi. Endi o'zgaruvchilarning barcha toifasini double ga o'giradigan bo'lsak, double ga o'giradigan bo'lsak, bizda natijani to'g'ri to'liq beradi.
6 bütün 33 ay kaza kaza çıktı. Neticemiz şuna göre. Xo'p, endi bu programmamızı oddiy ko'rinishi edi. Aslida programma tuzgan paytimizda, dastur tuzgan paytimizda ma'lumotlarni dasturchini o'zi ruchno qo'li bilan yozish kerak emas. Ma'lumotlarni biz to'g'ri qabul qilib, to'g'ri ishlov berib, natijani to'g'ri shaklda ko'rsatishimiz kerak. Endi o'sha prinsipga amal qilgan holda men natijalarni klaviaturadan so'rab olamiz. Demak, bunun için klaviyaturadan ma'lumot kiritish uchun bizga o'tgan darsimizda tushuntirganimdek skaner klassi kerak ekan. Xo'p, buni o'tgan darsda tushuntirib berganman klaviyaturadan olish uchun. Endi xo'p, bizda demak hozircha bunaqa qilib turamiz. Mana 5 ga teng emas, biz klaviyaturada olaylik skaner orqali kiritilgan next table double qiymat qabul qilmoqchimiz, shuning uchun next table ni olishimiz kerak. Evet, endi xo'p, bu qiymatni qabul qildik. Faqat qabul qilishdan oldin foydalanuvchini interfeysini to'g'ri berishimiz kerak. Ya'ni biz ekranga yozuv chiqarishimiz kerak. Birinchi sonni kiriting degan. Birinchi sonni kiriting. Kiriting degan yozuvni chiqaramiz mana. Xuddi shunaqa. Endi bizda ikkinchi sonni kiriting, uchinchi sonni kiriting deb sonlarni kiritib olamiz mana. Demak. Ikkinchi sonni kiriting. Nam ya qabul qila olamiz va uchinchi sonni kiriting deb nam uchga qabul qila olamiz. Mana endi bizdagi boyagi programmamiz 5, 6, 8 sonlar uchun ishlardi. Endi hozir yozgan programmamiz esa istalgan 3 ta sonning o'rta aritmetigini hisoblovchi dastur bo'ldi. Xohlagan son kiritamiz, xohlagan sonimizni o'rtacha aritmetigini chiqarib beradi. Ishlatib ko'ramiz endi. Demak, programmamiz ozroq bo'lsa ham universalroq bo'ldi. Birinchi sonni kiriting. Kiritamiz 5, 6, 3-chi sonni 8. Haligi natijani berdi. Endi qaytadan ishga tushiramanda, boshqatdan so'rayman. Xo'p. Aytaylik 25 ga qo'shamiz, 21 ni qo'shamiz, 48 ni va o'sha uchala sonning o'rtacha aritmetigini olamiz, 31 bo'lib mashinaqa son ekan. Xohlagan 3 ta sonni beramiz, xohlagan 3 ta sonni aritmetigini chiqarib beradi mana. Programma qilayotganda iloji boricha hammaga tushunarli va optimal variantni, optimal usulni tanlab ketishimiz kerak. O, bu birinchi bizga bizni mavzuyimiz bo'yicha birinchi misol edi. Endi o'sha prezentatsiya bo'yicha ikkinchi misolga o'tamiz. Xo'p. Xo'p. Prezentatsiyamizni ochamiz ikkinchi misolda. Kvadrat tomoni berilgan, ushbu kvadratning perimetri va yuzasini topish dasturini tuzing. Demak, kvadrat tomoni berilgan ekan. Kvadrat tomoni berilgan ekan, endisini ochib olaylik. Mana kvadrat bu barcha tomonlari teng bo'lgan to'g'ri to'rtburchak. Demak, chizib olamiz bitta kvadrat. Aytaylik, kvadrat tomoni berilgan ekan. Shu kvadratning perimetri va yuzasini topuvchi dastur tuzishimiz kerak ekan. Demak, tomonini klaviaturadan so'raymiz. Istalgan son kiritiladi. Masalan, 5 ga teng bo'lsa, 5 ga teng bo'lgan kvadratning perimetri va yuzasini topishimiz kerak ekan. Perimetr kvadratda odatda nimaga? Perimetr odatda
teng bo'ladi bizda formulasi bor matematik jihatdan. Masalan, tomonini a deb oladigan bo'lsak, 4 a ga teng ekan mana. Yuzasi esa a kvadratga teng. Mana bu shu formula asosida, demak biz kvadratning perimetri ve yuzasini topuvchi dastur tuzishimiz kerak. A'ning qiymatini klaviatura orqali qabul qilib olamiz. A'ning qiymatini qabul qilib olganimizdan keyin perimetr ve yuzasini bemalol hisoblashimiz mumkin. Bizda formula bor mana. Demak, endi yana bitta klass ochaman. Bunu task 2, ya'ni ikkinchi masala deb olaman. Task. Klass ochdik. Hop, main metodini açalım. Endi demek bizge scanner gereken. Scanner. Namını hoxlagancha beraveramiz. Aha. Demek ekranını açalım mı? İkinci. Yani topşuruğu için. Yani Task 2 deyilen klasını açı olalım bana. Main metodunu açı olalım bize. Hop, şimdi demek biz kvadratın tamamını klaviyatür organı kirit oluşumuz gerekiyor. Bunun için skaner gerek. Skanerinin namını haklayınca değişim mümkün. Lakin şey, işletiliş maksadı da bir çıktı yere diyen bulsak. Yok ki skaner, yok ki keyboard. Dersi bulmak. Bu skaner. Hop. Endi ekranga yozuv chiqazamiz birinchi navbatda. Men ammo men degan yozuv chiqazamiz mana. Hop, yozuv chiqqanidan keyin o'sha kiritilgan ma'lumot, ya'ni kvadratning tamoni haqidagi ma'lumotni biror bir o'zgaruvchi o'zlashtirib olamiz. Masalan, nimaga o'zlashtiramiz? Double kvadratidagi double o'zgaruvchi, masalan, kvadratning tomoniga nom bersak a deb. Klaviaturadan kiritilgan, ya'ni keyboard orqali kiritilgan next double qabul qildik mana. A'ning qiymatini, ya'ni a kvadrat tomoni haqidagi ma'lumotni kiritib oldik. Kiritilgan ma'lumotni a degan o'zgaruvchida saqladik. Endi o'sha a'ni kvadratning tamomini menga kerak bo'lsa A'ga murojaat qilaman. Endi hop bizda formulamiz bor edi. Demak formulamiz nimadan iborat? Formulamiz mana perimetr kerak bo'lsa, demak 4 ga ko'paytirib olishimiz kerak ekan o'sha qiymatni, 100 ga kerak bo'lsa kvadratni olishimiz kerak ekan. Hop. Demak, perimetrini hisoblash uchun yana bitta o'zgaruvchi olaman. Double tipidagi perimetr nom beramiz. Demak, 4'ni ko'paytiradigan bo'lsak A'ga, bu perimetrini berar ekan kvadratni. Yana bitta o'zgaruvchi olaman. Buni masalan 100'e qo'yadi. Nom beramiz. Bo'larkan. Demak, a kvadrat. Kvadratni qanaqa ifodalaymiz degan savol. Kvadrat o'z aslida ikkita son, bitta sonning o'zini, sonning o'zini o'ziga ko'paytirsak kvadratini beradi. Ya'ni a'ni ko'paytirmoqchi bo'lsak a'ga, bizga a'ning kvadratini beradi. Yoki biz foydalanishimiz mumkin. Java'da shunaqa imkoniyat bergan. Java'ning mass nomli, ya'ni matematikki formulalarni o'zida saqlagan yoki matematik formulalarning metodlari mass klassining ichida yotibdi. Mass klassining ichida darajaga ko'tarmoqchimiz. Demak, A'ning nechinchi darajasi kerak bizga? Ikkinchi darajasi kerak mana. Xohlasak bunaqa usulda yozishimiz mumkin, xohlasak A ko'paytirilgan A deb yozsak ham bo'lar ekan. A'ning ikkinchi darajasi. Hop. Biz barchasini hisoblab oldik mana. Perimetrni ham, yuzani ham hisoblab oldik. Endi
Demek birinci kıl yeşimiz ne oldu? Birinci kıl yeşimiz malumatını doğru kabul kılış. Yani malumatını doğru şekilde kabul kılı olduk. O kabul kılınken malumatı işlev verdik bana. İşlev verdik. Şimdi işlev verilen malumatını şey faydalanıcıya yok ki mesela faydalanıcıya yetkizişimiz gerek yok ki bir arcaya saklap koşmamız gerek. Yani malumatlar ambarda saklanadı odette. Hazırca biz malumatlar ambar hakkında toxtalmaymiz. Kayta işlengen malumatını faydalanıcının özüge çıkazı verişimiz gerek. Demek bunun için ekranı demek çıkazamız. Demek neticeni biz çıralı çıkazımız gerek. Ama onu biz AG'ye in bul yani ekranımızga sığmayapti shu sababdan pastga tushiraman perimetri plus metr deb endiyiz endi ma'lumotni beramiz bari. Demek tamamı A'nın kıymeti netçi olsa oşan 5 olsa 5, 6 olsa 6. Tamamı 5'ge ten bulgen kvadratın perimetri netçi çıkan olsa oşa kıymetini koyup ya ten deyken uzun çıkası veren. Kuddu şunlaka şimdi bizde yana nana 112 kan var. Yolcu oturumuna. Yüzası. Yüzası. Ekranımız bizde yüzası. Programımızı işletip koyarız ve neticeni de işleriz. O tamamı mesela 6'ya teng olsa tamamı 6'ya teng bulunan kvadratın perimetri 24'ye tengken 100'si ise 36'ya tengken. Hop. Şu arkanda şu malumat turlarını hazır ki bana ben şu kudu ikide biz masalani gördük. Şu masaladaki kabi işletişimiz mümkün. Asosiy iş ne? Asosiy kılına dedi iş malumatını doğru kabul kılıp alış. Onge doğru işlev veriş. Ve işlev verilen malumatını doğru çünerli tarzda yetkazı veriş. Kaytadan o şu faydalanışı yetkazı veriş. Yani o değil. Programlardan oddi foydalanuvchisiga natijani chiqarib berish tushunarli holda. Xo'p, bugungi darsimizda asosiy beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, savol-javoblar qismiga o'tamiz vebinarimizni. Xo'p, YouTube kanal orqali savollarni berishingiz mumkin. Mana bu YouTube kanaliga o'tib, hozir savollarga cevap verişi başlayınız. Kimde kanaka savollu bosa marhamat beriyle savollarga cevap veremiz. Hop, hozircha birorta ham savol ko'rmadim. O savollar yok.
Xo'p, savollar yo'q bo'lsa, prezentatsiyani oxirida men mustaqil ishlash uchun masalalar keltirganman. O'sha prezentatsiyani tashlab beraman. Shu prezentatsiyani oxiridagi masalalarni ishlab keyingi darsimizga tayyorgarlik ko'rsanglar bo'ladi. Keyingi darsimiz xudo xolasa o'sha Telegram kanali orqali ma'lumot beramiz. Biz rejalashtiryapmiz. Boshqa kurslar bo'yicha, nafaqat Java, boshqa kurslar bo'yicha ham hozircha onlayn webinarlarimizni tashkil qilishni rejalashtirmoqdamiz. Yaqin kunlar ichida ular bo'yicha ham Python bo'yicha yoki boshqa kurslarimiz bo'yicha webinarlar tashkil etiladi. Savollar yo'q bo'lsa, webinarimizni to'xtatamiz, tugatamiz shu joyda. Salomat bo'linglar, keyingi darsgacha, keyingi darsda ko'rishguncha.